mayda mayda yoqqanda yomg'ir, silkinib silkinib yoqqanda qorlar, aylanib aylanib tushsa xazonlar, eslarmisan jimjit tunlarda osmonlar aro million yulduzdan, eslarmisan chaqnoq nigohim, hech kimsa yo'q bo'lsa atrofda, eslarmisan pichirlab ispas, eslarmisan yig'laging kelsa beshafqat taqdirdan xo'rliging kelib, bir qoqilsang hech kim tutmasa, eslarmisan yupanmoq istab mag'lub bo'lganingda umr oldida, tomog'ingdan tutganda alam, dod devora edib chidolmaganda, kerakmas mana hech kimga desang, sanam mani eslay olasanmi?